Видела ты это для, я шлейка это для. Для какие болела, ура на золотые ша. Ола бахлопка чуляр, мама их гояла. Бага мозгу кою жар, ура на золотые ша. Ертакляр, ягдусы. Assalomu alaykum aziz bolajonlar. Yaxshimisizlar? O'qishlaringiz yaxshimi? Bilim olishdan, o'rganishdan to'xtamayapsizlarmi? Juda soz. Bilasizmi? Har birimizda turlicha iqtidor bor. Kimdir qo'shiq kuylashga, kimdir chiroyli suratlar chizishga, yana kimlardadir esa chaqqonligi sabab sportchilikka qobiliyati bo'ladi. Bolalar, sizlarda ham shunday iqtidor bor. Bu hammamizda bor. Faqatgina uni ko'ra olishimiz va yaxshi bilimlar olib rivojlantirishimiz kerak bo'ladi. Lekin mana shu qoidaga amal qilmay, o'zidagi iqtidorini qadriga yetmay, boshqalarga hasad qilib yuradiganlar ham bor. Men bugun sizlar uchun mana shunday xislatli, ya'ni o'zidagi yaratuvchanlikni va aqllilikni qadriga yetmay, boshqalarga hasad qilgan bo'ri haqidagi ertakni tayyorlab keldim. Hozir uni sizlarga aytib beraman. Uzoq o'rmonlarning birida kichkina bo'richa yashar ekan. U hammaga boshliq bo'lishni, o'rmon ahlini o'ziga bo'ysundirishni orzu qilarkan. Sinf sardori bo'laman deb maktabda a'lo baholarga o'qibdi. Barcha ishlarda faol ishtirok etishga tirishibdi. Lekin sinfdoshlari uni emas, Arslonni sinf sardori qilib saylashibdi. "Seni kallang zo'r ishlaydi", debdi bo'riga ustozi. "Vaqtingni o'qishga sarfla. Hali ko'p ixtirolar qilasan, butun o'rmon ahliga foydang tegadi. Arslonni boshlovchilik qobiliyati bor. Shuning uchun uni sinf sardori qilib tayinladik. Sinf sardori hammadan zo'r degani emas." Bo'richa baribir xafa bo'libdi. O'zini bosa olmabdi. "Nima? Arslonda boshqaruvchilik qobiliyati bor-u, menda yo'qmi?" Ustozining gaplarini quloqiga ilmay, tushkunlikka tushib o'qishni tashlab qo'yibdi. Jahlini bosa olmay, "Ha" deb teskari ishlar qilaveribdi. Ustozlari, sinfdoshlarining undan ko'ngli qolib, yaqiniga yo'lamay qo'yishibdi. Hamma uni o'qishi, intizomli bo'lgani uchun hurmat qilar ekandi. Yillar ketidan yillar o'tibdi. Bo'rivoy na olim, na boshliq bo'lib yetishibdi. Faqat yurgan yo'lida, "Meni Arslondan nimam kam? Nega bu dunyoda nohaqliklar ko'p? Uning o'rnida men bo'lishim kerak edi", deb noligan ekan. Taqdirni qarangki, bo'rivoy qarib, munkillab qolgan bir paytlarda orzusi amalga oshibdi. Arslon olamdan o'tib, u o'rmonga oqsoqol qilib tayinlanibdi. Ana endi g'alvali hayot boshlanibdi. Hayvonlar bir-biridan dangasa ekan. Ishlamay tishlashni xohlarkan. Hammasi, "Bo'ri oqsoqol-ku, bizni boqish kerak", deb hisoblarkan. Kundan kun ombordagi oziq-ovqatlar kamayib borib, ahvol og'irlashib boraveribdi. "Hammasiga sen aybdorsan", debdi bo'riga ayiq. "Oqsoqolmisan, vazifangni bajarda. Biz uchun jon kuydirmayapsan." U shunday deb og'zini katta ochib esnabdi-da, yotib uzoq uyquga ketibdi. "Ayiq to'g'ri aytadi", debdi tulki dumini likillatib. "Arslon bizni boqardi, ertayu kech tinmay ishlardi. Sen esa bunday bo'la olmayapsan." Bundan tashqari, tulki bo'ri haqida har xil uydirma gaplar to'qib, hayvonlarni unga qarshi gichkichlar ekan. Bo'ri hayron bo'libdi. Uni nima aybi bor? Arslonni ovga chiqqanini hech ham ko'rmagan. U hayvonlarni qanday ishlatgan ekan? Nega hayvonlar uni aytganini qilganim, bunikini qilmaydi? "Sen ularni xifchin bilan urib, niqtab-niqtab ishlat", deb maslahat beribdi eshak o'zidan kelib chiqib. Bo'ri eshakni aytganini ham, o'zini o'ylaganlarini ham qilib ko'ribdi. Ish bermabdi. Tishlarini g'ichirlatib qo'rqitay desa, hayvonlar ko'pchilik birgalashib uni g'ajib tashlashi mumkin. Rosa boshi qotibdi. O'lganing ustiga tepgandek, o'sha kunlarda ombordagi qolgan qutgan yeguliklarga ham o'g'ri tushibdi. Buni hamma bo'ridan ko'ribdi. "Oqsoqol omborchi bilan til biriktirgan, ovqatlarimizni o'shalar o'g'irlagan", debdi o'rmon ahli. O'rmonda urush boshlanibdi. Bo'rining tarafdorlari bilan dushmanlari bir-biriga
birini go'shtini yeb boshlabdi. Bo'ri bechora ularni qanday tinchlantirishni, o'zini qanday oqlashni bila olmabdi. Ey, qanday boshliqsan o'zi? Qo'lingdan ish kelmasa, bu kuningdan o'lganing yaxshi, deb baqirarkan hayvonlar. Bo'ri qochib, bir burchakka bekinib o'ylay boshlabdi. Nega ham boshliq bo'lishni orzu qildim? Nega shu qiyin ishni bo'ynimga oldim-a? Qaytanga ustozlarimni o'g'itlariga amal qilib, yaxshi o'qiganimda hozirgidan ko'ra hurmatim baland bo'lmasmidi? Demak, bu dunyoda hamma o'z iqtidoriga qarab ish tanlash kerak ekan. Shunda el orasida obro' toparkan, deya o'zining noto'g'ri xatti-harakatlaridan afsuslandi. Ana ko'rdingizmi do'stlarim, o'zidagi iqtidorni qadriga yetmay, boshqalarga ko'r-ko'rona taqlid qilib, ulardek bo'lishga harakat qilish qanday oqibatlarga olib keldi. Buni barchamiz ertagimiz orqali bilib oldik. Do'stlar, menimcha siz ertakdan o'zingizga tegishli xulosani chiqarib oldingiz. Demak, endi xayrlashish vaqtimiz ham yetib keldi. Xayrli tun, yaxshi dam oling.